Oqsaroyga musofir yashaydi. Muhammadulloh xon Badaxshini o'z farmoyishlariga taqdim bo'ladi. Muhammadulloh xon Badaxshini katta akasi Abdulloh xonda ham farmoyishlar bor. Muhammadulloh xon Badaxshini birodarzodasi Abdulloh xonni o'g'li Umarjonda ham farmoyishlar bor. Kishvari Turkiyaga yashaydi. Yana ham bir akasi Qori Sohib Ruhulloh xonda ham farmoyishlar bor. Afg'onistonda yashayotgan ukalari Muhammad Yaqubjon, Sojidullajon, Zakariyajon, Qori Bositjon, Farhodjon, bularda ham farmoyishlar bor. Yeznasi Sojidullohni ham farmoyishlari bor. Muhammadulloh xon Badaxshini sevgilisi Nozdona qiz ham eshitib xush bo'lsin. Yordamda ovozida. Juma bozordan Badaxshon bo'ldik ravon. Badaxshondan qarayib Kobiljon bo'ldik ravon. Kobildan qancha nafar Nemruzjon bo'ldik ravon. Musofirdan to'la ekan kelib ko'rsak Nemruzjon. Voqealarni ko'rib aqlim bo'ldi hayron. Qancha darbadar bo'ldik mardumi Afg'oniston. Bir motorga 20 nafar ravon bo'ldik Pokiston. O'tashdi biyobonga ko'zlarim bo'ldi giryon. Och qolib paryon chopib bexi bo'ldik sargardon. Yordamda ovozida musofiri oshiqona savol va javob ota-ona boridan. Ko'nglingiz xohlagan qo'shiqlarni eshitmoqchi bo'lsangizlar, yagona hamkorim Muhammadulloh Badaxshiy bilan ham tamos bo'linglar. 0090 507 236 45 52. Hazor nalazor bilan yetib keldik Pokiston. Pokistonni balushlari qildi bag'rimizni qon. Gar gapini qaytarsang tayoq yemag'ing oson. Hayvon chardishing yo'q biyardish bo'lgan afg'on. Bir luqma nonga muhtoj bo'lgan bizlar notavon. Muhammadulloh Badaxshiy ko'zlaring bo'ldi giryon. Pokistondan Eron kelguncha ko'p bo'lding sargardon. Pokistonni xalos qilib daxil bo'ldik yo'l Eron. Pokistonni xalos qilib daxil bo'ldik yo'l Eron. Ko'yi mushkil nalati baland misoli osmon. Qarib bir kecha kunduz piyoda bo'ldik ravon. Biyardish ekan do'stlar u yo'llarga har inson. Ko'rlan g'urpasida xalos bo'ldi qancha javon. Ozod nafas ololmay g'urpaga bordik Tehron. Jonidan bezor bo'lib yig'laydi ko'p-ko'p javon. Muhammadulloh yozdi shu boradan bir doston. Ishonmang qochoqlarga hamma gaplari yolg'on. Qochoqlarga ishonmang hamma gaplari yolg'on. Yo'lda azobin do'stlar man bir qildim qator. Yolg'on emas do'stlarim qiling gapga e'tibor. Toki Tehron kelguncha beshumor ko'rdim azor. Qachoqbar nalatidan gila qilay bor bor. Har vaqt yodimga tushsa oyoq qo'ldan ketar mador. Ishonmanglar do'stlarim, qachoqbarlar ko'p hushyor. Senga yuz yolg'on aytib pul olmoq plani bor. Pul bermasang qachoqbarga har qadamingga xatar. Pul bermasang qachoqbarga har qadamingga xatar. Hisob qilsam bir oylab durust nondan to'ymadim. Ishonib qachoqbarga yag'mir tayida qoldim. Bir kurlaga 18 nafar bo'lib do'stlar mindim. Qachoqbar nalatlarda zarra rahm ko'rmadim. Tehronda dashlaridan Vonga qarab jo'nadim. Tavonga yetishguncha bexidar badar bo'ldim. Nalati balushlardan begunoh tayoq yedim. 2 kecha kunduz yurib marze Turkiya keldim. 2 kecha kunduz yurib marze Turkiya keldim. Zoting oladi barobar kelsa o'g'rilar. Qachoqbarlarning qo'li bor ular bilan do'stlar. O'g'rilarning qo'lidan o'ldi qancha javonlar. Yotgan murdalarni ko'rib yoshdan to'ldi bu ko'zlar. Insonligingni bilmay uradi qachoqbarlar. Hala bidov deganda suvsab o'ladi javonlar. Muhammadullo aytar yolg'on emas bu so'zlar. O'g'ridan polisdan qochib Vonga yetishdik do'stlar. O'g'ridan polisdan qochib Vonga yetishdik do'stlar. Azobun olaminan yetishib bordim Vonga. Vonga yetishib borib daxil bo'ldim xobgohga. Na non berdi, na suv berdi, turuz yotdim xobgohga. Turuzdan so'raka jonim chiqardi maydonga. Vondan motorga minib yetishdim Anqaraga. Hazor azoblar bilan yetdim akam yoniga. Muhammadullo keldi deb aytdi ota-onamga. Bir kecha yonida bo'lib so'ra ketdim man ishga. Turkiyani yo'lida har ro'zlar keldi boshga. Ko'rgan odamlar eshitib ko'zi to'ladi yoshga. Muhammadullo Badaxshi qiynalding yosh boshingga. Muhammadullo Badaxshi qiynalding yosh boshingga.